rahmat ustoz keyingi savol sajdai sahh haqida ekan yaxshimisiz ustoz namozda biror oyat esdan chiqib qancha vaqt o'ylanib turib qolsa sajdai sah vojib bo'ladi namozalhamdulillah vassalotu vassaam ala rasululloh demak namozda biror bir farz amalni kechiktirsa vojib amalni tark qilsa yoki o'rnini almashtirsa sajdi sab vojib bo'lardi endi farz amalni kechiktirish degani o'sha deylik bir amaldan bir rukundan bir farz amaldan ikkinchi farz amalga o'tishda turib qoladigan muddat ham kechiktirishga kiradi shuni ulamolar masalan deylik e, sura bil zam qilish bilan e, fotihani orasidagi e, vojibni o'rtasidagi to'xtab qolishlik muddatini bir rukun miqdori deganlar bir rukun degani sajda qilishga qancha vaqt ketsa shuncha yoki e, ruku qilishga qancha vaqt ketsa shuncha yoki e, uzunroq bitta oyatni yoki kaltaroq uchta oyatni o'qishga qancha vaqt ketsa shuncha vaqt to'xtab qolsa demak u kechiktirgan bo'ladi kechiktirgani uchun saj sa qilishi kerak bo'ladi allohu alam